O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamentining 2024-yil 8-avgust kungi ko'rsatmasiga asosan viloyat ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan tergov sifatini oshirish, jinoyat ishlarini har tomonlama to'la va xolisona tergov qilish, tergov faoliyatida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni oldini olish maqsadida sud, prokuratura organlari hamda boshqa tashkilotlar mutaxassislari bilan hamkorlikda o'quv seminari o'tkazildi. Seminar davomida muqaddam tergov qilingan ishlar bo'yicha chiqarilgan oqlov hukmi, sudlardan jinoyat protsessual kodeksining 416-417 moddalari tartibida kelib tushgan ajrimlar, prokuratura va suddan jinoyat ishlarini qo'shimcha tergovga qaytarilishi, xususiy ajrimlar, prokuratura organlaridan taqdimnomalar kiritilishi va intizomiy ish qo'zg'atish kabi salbiy holatlar birma-bir sanab o'tilib, kelgusida bu kamchiliklarga yo'l qo'ymaslik bo'yicha tushuntirishlar berildi. Shuningdek, o'quv seminari davomida boshqarma o'ta muhim ishlar bo'yicha tergovchisi tomonidan yo'l transport hodisalari bilan bog'liq jinoyatlar bo'yicha hodisa joyini ko'zdan kechirish hamda hodisa joyi chizmasini rasmiylashtirish tartibi, bu turdagi jinoyatlarni tergov qilishning o'ziga xos xususiyatlari, tayinlanadigan ekspertizalar turlari, amaliyotda yuzaga kelayotgan muammolar mavzusida o'quv darsi o'tkazildi. Seminar yakunida tergov sifatini oshirish, jinoyat ishlarini har tomonlama to'la va xolisona tergov qilish, tergov faoliyatida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklarni oldini olish bo'yicha chora-tadbirlar belgilab olindi.